Assalomu alaykum haydovchi bolajon YouTube kanalining muxlislari. Bugungi video obzorimizda ishtirok etadigan ikkita mashinamiz Mustang GT 7 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan Lamborghini Aventador. Bu ikkita 3 yoshli va bitta 7-8 yoshgacha bolalar uchun mo'ljallangan. Ikkita drift qiluvchi tez yurar mashinamiz. Videomizni ko'rishdan oldin zo'r degan like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Va shuningdek, agar boshqa mashinalarni ko'rmoqchi bo'lsanglar, Telegramga haydovchi bolajon so'zini orasini uzmasdan turib yozsanglar, kanalimiz chiqib keladi. Ushbu kanal orqali barcha boshqa mashinalarimizni ko'rsanglar bo'ladi. Videomizni boshladik. Demek birinchi video obzorimizdagi mashina bu Mustang GT qora rangda. Oldi oblisovkalarini ko'rasizlar, qanaqa ishlab chiqarilganiga, pastiga difuzorlari ham karbonoviy materialdan ishlangan. Ikkita bokovoylari bilan birga bir xil ishlangan. Orqa qanoti ham xuddi shunaqa. Oldlariga ham qarang, alohida e'tibor berilgan. Haqiqiy Mustang GT ni kichik analogi desak ham bo'ladi. Mashinani bitta o'chirib yoqib ko'rsatamiz. Pastdagi tumankalari ham yonib turadi. Asosiy chiroqlari ham The car has started. Please fasten your seat belt. Balonlarga o'tadigan bo'lsak, demak, balonlar yumshoq, rezina balon, old tarafdagi balonlar bo'ladi. Diskalariga ham alohida e'tibor berilgan. Kalotkasini bo'lsa qarang, qizil rangda alohida ajralib turadi. Mashinamizning orqa tarafdagi balonlari bo'lsa, plastmas balon hisoblanadi. Sababi bu tekis yo'lda drift uchun mo'ljallangan mashina. Orqa tarafdagi qanotlariga ham keladigan bo'lsa, orqa tarafdagi qanotlari ham demak karbonoviy materialdan ishlangan. Bu yoq tarafda chiroqlari ham yonib turadi. Gulush turlari ikkita tarafdan chiqib turibdi. Eshiklari ikkita tarafdan ochiladi. Eshikni ham ochib ko'rsatamiz. Bitta 7 yoshgacha bola sig'adi. Sideniyalar bo'lsa, eko kojali sideniya, kamarlarigacha bor. Mashinamizning ichki salon qismiga kengroq tushuntiradigan bo'lsak, chap tarafda demak ekran joylashgan. Film, MP3 hammasi qo'yiladi. Akustika tizimlari bo'libdi. Signal bu yoqdan chaladi. Ko'rasizlar. Mashinaning chiroqlarini mana hozir knopkalari bor. Bir nechta. Birinchisi bu chiroqlarini mana o'chirib, yoqib qo'ysak bo'ladi. Mana hozir chirog'i yoqib turibdi. Knopkasini bossak, chiroqlari o'chadi. Yonidagi knopka bo'lsa, bu mashinani tez va sekin haydash uchun mo'ljallangan knopkasi. Korobka передатчиклari bu joyda joylashgan. Mashinani bu joydan o'chirib yoqamiz. Rullari ham demak Mustang emblemalari bor. Oldi tablolardagi chiroqlari ham yonib turadi. Mashinamizni pult orqali va pedal orqali ham boshqarsa bo'ladi. O'ng tarafda gaz pedali joylashgan. Pult orqali ham demak mashinani boshqarsa bo'ladi. Keyingi mashinamiz bo'lsa Lamborghini Aventador sariq rangda chiqarilgan. Shu mashinamiz drift uchun mo'ljallangan. Haqiqiy bu ham Lamborghini Aventadorni kichik analogi desak bo'ladi. Oldi chiroqlarini ko'rib turibsizlar. Ularning chiroqlari ikkita tarafdan yonib turadi. Eshiklari bo'lsa ikkita tepaga qarab ochiladi. Eshiklarda ham amortizatorlari bor. Ko'rasizlar, juda chiroyli yopilishi. Yo'qdan eshiklarini ochamiz. Bu ham xuddi Mustangga o'xshab turib, oldi tarafdagi balonlari yumshoq rezina, orqa tarafdagi balonlari plastmas balon. Sababi aytib o'tganimizdek, bular tez yurar drift uchun chiqarilgan mashinalar. Mashinamiz 15 tezligigacha, Mustang ham Lamborghini Aventador ham 15 tezligigacha yuradi. Knopkasi bor, ya'ni drift knopkasini o'chirib qo'ysangiz, sekinroq yuradigan qilsangiz bo'ladi. Aynan shu joydan
ochib turib bu burchagida knopkasi bor. Drift knopkasini o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Orqa tarafiga ham e'tibor berasizlar. Qanotlariga ham bu chiroqlari yonib turadi. Asosiy chiroqlari gulishtirlargacha qo'yilgan. Bu mashinaga xohlasanglar nomer, ism ham yopishtirib beramiz. Mashinamiz aytayotganimizdek qo'shimcha ma'lumot aytadigan bo'lsak, mashinamiz 80 kilogacha bo'lgan yuk ko'tara oladi. Bundan tashqari pult va pedal orqali ham boshqariladi. Lamborghini Aventador ikki xil varianti bor. Birinchisi bu demak ekranli, bu ekransiz. Bundan tashqari ekranli planshetli varianti ham mavjud. Mashinamizni rullari chap tarafda joylashgan. Bir kishi mashinani haydab, ikkinchisi yonida sherik bo'lib o'tirib ketsa bo'ladi. Pult va pedal orqali boshqariladi. Bu yerda pedaldan mana oldinga ham yurib ketadi. Knopka start stop knopkasi bu joyda joylashgan. Korobka передатчиклari va bu yerda MP3 sistemasi joylashgan. Bu mashinamiz ham ikki xil tezlikda, sekin va tez knopkani bosib qo'ysangiz bo'ladi va chiroqlarini o'chirib yoqib qo'ysa ham bo'ladi. Ekonom rejimda chirog'ini o'chirib yoqib ham qo'yamiz. Mashinamiz demak poygaga tayyor.